ota qaridimi injiq bo'ladi, chidaysiz. Bittasi kelib menga aytayapti. Oldimga kirdi-da, qo'lida qimmat bir mashinani pul turibdi. Ustidagi kiyim ham falon pul, eng yaxshi brendlarda o'tiribdilar. Atirda zo'rini sepgan, eng qimmat o'qishda o'qiydi. Men otasi bilan qadrdonman. Kirib menga aytayaptiki, domla deydilar, otamga nasihat qilib qo'ying. Nimaga nasihat qilaman? Juda injiq bo'lib ketdi. O'tirsak, o'poq tursak, so'poq, men bilan ham, xotinim bilan ham hammaga baqirgan, chaqirgan, shunaqa injiq gap ko'tarmaydi, shunaqa bo'lib ketdi. Siqilib ketyapman. Men aytdimki, bu mashinani o'zingiz oldingizmi? Yo otangiz olib berdimi? Otam olib berdi. O'qishingizga kontraktingizni kim to'layapti? Otam to'layapti. Qo'lingga shuncha qimmat mashinani pultini berib, ustingni kiydirib, o'qishda o'qitib qo'ygan otangni ozgina keksaligini qabul qilasanda nomard. Men aytdimki, nima qilyapti? Siz ovqat yeyotganda quchog'ingizga o'tirib, hatto quchog'ingizda tahoratini sindirib yuboryaptimi? Yo'q, unaqa qilmadi. Lekin siz shunaqa qilgan edingiz yoshligingizda. Otangiz ishdan charchab kelganda quchog'ida o'tirib, ustiga ho'llab qo'yganingizda otangiz kulib, mana baraka deb qaytarib bergan. Biror bir odamga kelib bolamga nasihat qilib qo'ying demaganlar. Endi keksayganda shunaqa bo'lib qoladi. Ota, ona keksayganda yosh boladek bo'lib qolar ekan, sabr qilasiz, chidaysiz. Ko'nglini oling, ranjitadigan ish qilmang.